Biz dovon oshib Angrenga yetib keldik. Assalomu alaykum, do'stlar. Ushbu ko'rib turgan fayzli xonadonimizda fasad devori va sokol fundament qismlariga гибкий камень larimizni o'rnatib beramiz. 1 kvadrat гибкий камень maxsus клей ga, maxsus laki yetkazib berish xizmati. Гибкий камень da devor sokollarga o'rnatish uchun usta xizmatlari ichida 95 ming so'mga uy egalari bilan договор qildik. Гибкий камень larimizni o'rnatishdan oldin видеосъёмка qilib, obyektni birinchi ko'rinishini sizlar bilan bo'lishgim keldi, do'stlar. 90 ming so'mdan 110 ming so'mgacha 1 kvadrat гибкий камень maxsus клей ga, maxsus laki yetkazib berish xizmati. Гибкий камень larda o'rnatish uchun usta xizmatlari ichida hozirda O'zbekistonda barcha viloyatlari, tumanlari bo'ylab гибкий камень larimizni devor fasadlariga, sokol fundament qismlariga o'rnatib kelyapmiz. Do'stlar, bizni гибкий камень ishlab chiqarish manzilimiz Farg'ona viloyati, Oltiariq tumani, Tinchlik shaharchasida joylashgan. Гибкий камень to'g'risida to'liq ma'lumot olish uchun ekrandagi chiqib turgan raqamlarga telefon qilib, to'liq ma'lumotni olishlaring mumkin. Siz istagan rang va zamonaviy ko'rinishda tez va sifatli qilib buyurtma asosida гибкий камень larimizni tayyorlab, devoringizga o'zimiz o'rnatib beramiz. Yiliga devorni remont qilib charchagan do'stlarga ushbu videoni yuborib qo'yamiz. Гибкий камень larimiz devorga o'rnatish uchun ortiqcha vaqt, sarf xarajat talab qilinmaydi. Kunni issiq sovug'iga chidamli, sho'r nam o'ziga olmas, devorga tushgan chiziqlarni 100% yopuvchi, bemalol suvda yuvsa bo'ladigan Germaniya davlatida o'ylab topilgan гибкий камень mahsulotlarimizni sizlarga tavsiya etamiz. Do'stlar, bizdan uzoqlashmaysizlar. Ushbu obyektimizni to'liq гибкий камень larimizni o'rnatib bo'lganimizdan keyin yana bir видеосъёмка qilib sizlar bilan bo'lishaman. Do'stlar, bizdan uzoqlashmaysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz har doimgidek xizmatlaringdamiz.